Почка бино як ваҷаб ито. Мардакам почкашам хем чил-чиле мشه нахуст 37 пӯшад мардак. Зи qanday? Zik qanday? Telefon qanday? Telefon jinni qanday? Zik. Leylak meshim. Ha Zik. Ha? Og'ziga sizga shu bechora bachcha bila ehson qilish qildi. Shuni yana bila PR qilib yurish qilyapti ey og'ziga. Kim? Kuntelarda bila. Kim qilyapti? Shu bachani bila ey, qo'yinglar ey bila. Ha bizlarni videochilar qildimi? Gandonlar po'xi emasmi? Ha u ham bila bir basharasi borku, basharasini orqasi bilan nahu bir so'm ikki so'm tabarkani topish qildida 1 million bitta har bitta odamga 500 maksimum 500 berish qildi. Nimaga deyapti u qolgan hofiz foizni manga taylab qilmaydi deydi. Nimani? Qolgan poyezdni? Ha. Men boya aytdim-ku unga. Boya gostiga ko'tardi-ku mani. Keyin Gazga pas pashkuneton deb aytdim-ku unga. Qarama, sen ishingni qil, e'tibor berma, gapirma hech kim bilan gaplashmagin dedim. Tamam sen di sen o'zing bilish qilasan. Agar masalan sen o'zing biron kasga ehson qilish qilsang, sani gostingga shuncha padarka madarka bo'lsa, ha poyiz ha kun u ham bila shari musofirga yurish qilyapti. Ha u ham ozgina ha zi ha yakun e. Kunta bular. Kunta. Tamom. Zik sen просто ha futbolkasi yosha. Kunta bular. Tushunyapsanmi? Kunta чистый. Zik sen o'zing mujiksan. Xudo har doim biladi. Bunaqasini sizga. Ha? Sen mujiksan. Ha? Nima deyapsan? Mujiksan. Sen har doim bilay mujik. Sen borku bitta onasini sikar sen o'zing aytding. O'ta yomon. Holi oxiri janjolashmushud. Janjolashmushud. Holi bovar kunet. Lekin bila borku. Holi bovar kunet gufti. Bovar kadem. Hali bo'ladi. Hali mushut janjal. Hali bo'ladi janjal. No, lekin foydasi yo'q janjal. Sani Telegraming Jo'ba Telegram yoningami telefon? Yuborish qilaman. Yuboraymi? Ha, давай yuborish qil o'zi men bitta qarash telefonga. Ey, ey, chimagay, ha, chimagay. Ey, butun xori ami xurezoya go'y damda. Bu Nimaga? Давай yuborish qil. Buni ko'rqani, buni Keyin man nima deyish qilaman. Sen yuborish qil. otini aytmagin, shuni buni ko'rish qilqani. E otini man bilish qilasan ku zik. Yo bilasan manga birinchi marta emas-ku bila 4 ta 5 ta video yuborish qilding. Ha, ko'rqani. Shu nimani ham sanga yuborish qildi. Sanga yuborish qildimmi, yo'qmi? Mana buni sanga yuborish qildimmi man? O sen yuborish qildi biromas. Mana bu. Ko'rqani. Ha, taylaqani. Да, bor. Ha-da, buni ko'rdim-ku, bu irkitni be. O gujubura ebi. Ha, ko'ryapman hammasini. Bu onangni sizga mana eshit qildi. Ha. Bu harrom bachcha borku, harrom dovdaska. Mana bu asku endi bu kim bu baqir maqir deyish qilyapti. Bu ish man tushunish qilib Bu o'sha Ferideni 50 ming dollar so'ragan turkmanistonlik turkman. Bunisi kim? Unisi tepaga. Ko'lmurash. Bo'lish bu. Voy ashku. Jimshinet hay, Jimshinet vay. Ha inja ku, vay mayda shinja. Qo'qash. Ha. U va Ko'lmurash ayki. Ko'rmorosh. Takta donator. Ne ana shuni nomi yo'qda, ana shuni afti ham yo'qda. Ha, bor uni nomi bor. Uni afti ham bilish qilaman man u Ya hay, abdi senga kerimga kerakmi? Abdi senga kerimga kerakmi? Hay. Ne Ko'lmurash u через telefon bilish qilganmi yo живойmi? Primoy o'sha yerga o'zi. Ha o'zi u bilish qildi. Ha u xuyna u sanga yangilik ne? U Yangilik ne? Prosta endi o'shani janjali bo'lyapti endi. Новенький, такой, новенький. Новенький нету, да, вот. Nes. Chiqmabdi новенький. Bu og'zi badaniga sika u bebi va pashmasha giredi, pashmashpa keram. Pashmasha giredi. Pashmashpa keram. Pashmini ko'rish qilyapsanmi? Pashmi, ey. U ikki kulta nima chiqadi? Beda chiqadi u yerdan. Go'spamlarga yedirsang bo'ladi polni. Bir kun boqadi go'spamni. U baqirish deyish qilyapti. Kimga ku u baqirish deyapti? Shu qoqshagami? Pashmiga. Ha, pashmiga deyish qilyapti. Pashmiga deyish qilib, pashmi berga, u o'rga. Boshqa joyga. WhatsAppdan pashmiga baqirish qilib, "O, pashmingni qara" deyapti unga. Nima bu pashm bosib ketgan deyapti. U kulopti. Ha, pashmi hay shundayda, hay deyapti. Pashmi chashma keram. E, uni kunatini ko'rdingmi? Ha? Pashmini kunatini ko'rdingmi? Yo'q. Ebi ko'rmadingmi? Yo'q. Ha, tayinladimku sanga ona shagim. Kunatchasini. Yo'q. Barmoqchasini solyapti. O'sha yerga bu как раз nimani orqasiga telefonni u yog'iga. Yo'q, taylash qilmading. Ebi. E, dami ona shagim. Ha, tayinlamabman senga. Ha, hozir. Stoka. Tak sekund. Bovur kunet. Ana. Hozir. Bu pashmini kunati bu. Yakta bineto. Bu ana shu va U qoraqalpoq, men nima, u shunga aytish qilyapti-da, uni turkmanni yo'q qilaman, onangni sikani yo'qode uni og'ziga. Ha, o. Buni kunatchasini qaragani, kunatchasi yaqin olib qara, chiziqchasi bor. Ayda pishakchani, oxirgi marta senga предупреждение. Yemxona shpakera. Yaqinlashtirib ko'ryapti bu. Yemxona darvozasini ko'ryapti. Ustidagi u nima, charxavikini ko'ryapti, qoshini ko'ryapti. Yaqin qilib ko'ryapti. Imxili ko'ryapti. U qulu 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 qulu. Bilmayman. Bu onangni sikalar yo'qodi, onangni ko'ttiga sika. U kunjalaxonaga haydash qilyapti-ku dovdaskani. Kim biladi buni? Bosh og'riq. Manga qara. Kayf qilgin, tamom. Matilni bosing. Men bilan hazillashmanglar, odamlar, men blok qilib yuboraman. Tushunyapsizlarmi mani? Hazillashmanglar deyapman. Ketasizlar. Mana Bek, ketding sen. Bir yaxshi gap bilan, ikki yaxshi gap bilan aytdim. Bir tiyin qilmasdan ket, bor, tamom. Yo'q, hazil qilinglar bir marta, yarim marta. Ketasan? O pashkuni to ako, yakta zane to ako joni ebe. Qanaqadir ku, menga qara. Bu TikTokni bor-ku, mazasi qochdi buni, tushundingmi? Shu yerga umuman uchrashmaslik kerak edi TikTokerlar umuman oxirigacha shou to'xtamasdan janjal bo'lardi, to'xtamasdan battle bo'lardi. Jo'ra jo'ra bo'ldi, jo'ra jo'ra bo'ldi. Ikki o'rtada shoular o'ldi. Uchrashmasligi kerak edi hech kim. Mana uchrashildi, mana shunaqa hamma bir-birisi bilan jo'ra, bir-birisi bilan battle o'ynamaydigan bo'ldi. Qayerdan topaman man senga qozoqni, qayerdan topaman senga tojik streamerni, qayerdan topaman turkmanni?